Biz esa yangi mavzuda suhbatimizni boshlaymiz. Bilasiz, ayni kunlarda respublikamizdagi barcha umumiy o'rta ta'lim maktablarida may oyi, ya'ni xorijiy, xususan ingliz tili fani oyligi hisoblanadi. Shuningdek, bugun Surxondaryoda prezidentimiz tashabbusi bilan maktablarda ikkita xorijiy til va bitta hunar o'rgatish jarayonlari ham avj pallasida va bilasiz, xorijiy tillarni o'qitish, o'rgatish va o'sha kasb vakillari, ya'ni ingliz tili fani o'qituvchilarini tayyorlab kelayotgan yetakchi oliy ta'lim dargohlaridan biri bu Termiz davlat universiteti hisoblanadi. Yillar davomida qariyb o'sha 70 yillik tarixga ega bo'lgan universitetni, o'sha 70 yillik tarixida ham o'z o'rniga ega bo'lgan fakultet bor. Bu xorijiy filologiya fakulteti turli nomlar bilan ataldi keyingi yillarda va hozirgi kunda xorijiy filologiya fakulteti deb yuritiladi va unda o'sha bir nechta kafedralar faoliyat yurityapti va barchasi bugungi kunda o'sha xorijiy tillar o'qituvchilarini sifatli tarzda tayyorlab kelishyapti. Bugun suhbatdoshlarimiz tanishtirib o'taman. Termiz davlat universiteti xorijiy filologiya fakulteti fakultetlar aro chet tillar kafedrasi o'qituvchisi Halima Ahmedova, shuningdek mazkur fakultetning ingliz tili va adabiyoti kafedrasi o'qituvchisi Shahodat Ahmedova hamda mazkur fakultetning ingliz tili adabiyot kafedrasi o'qituvchisi Nodira Hajayeva hamda ushbu fakultet talabalari albatta Bobomurodov Farux hamda Melibayeva Shabnamlar bugun dasturimizda mehmon bo'lib turishdi. Assalomu alaykum barchalaringa. Xush kelibsizlar. Yaxshi kayfiyat tilaymiz. Albatta. Endi Halima opa, suhbatni siz bilan boshlasak, ustoz, xush kelibsiz. Mana bir necha yillardan buyon, qariyb o'sha 30 yildan ortdi. 35 yil bo'ldi. 35 yillik umringiz ta'lim sohasida o'tdi. Siz bemalol kecha va bugunni solishtirib, taqqoslab fikrlarni ayta olasiz. Chet tillarini o'qitish, xususan ingliz tilini o'qitish keyingi yillarda qanday bosqichga ko'tarilib bormoqda? Avvalambor, assalomu alaykum. Aziz tomoshabinlar, mana bugungi ko'rsatuvga qatnashayotganimiz asosiy maqsad ta'limni rivojlantirishga qaratilgan ekan. To'g'ri. Ingliz tili fanini rivojlantirish, uni yuksak cho'qqilarga ko'tarish, chet ellar bilan hamkorlik qilishda biz o'z hissamizni qo'shib kelyapmiz. Masalan, men o'zim 1973 yilda shu Termiz davlat universitetiga o'qishga kirib, 78 yilda tugatgan bo'lsam, mana shu jarayon shuncha uzoq yillar vaqtdan beri men faqat ingliz tili o'qituvchisi sifatida ishlab kelmoqdaman. Oldingi davr bilan hozirgi davr orasida ancha farq bor. Birinchi navbatda kitob masalasida. Adabiyotlar, darsliklar. Adabiyotlar, darsliklar yetishmasligi, ularning ko'plari rus tilida bo'lishi, lug'atlarning rus tilida bo'lishlari bizda ancha qiyinchiliklar olib kelardi. Eslayman, 4-chi kursda o'qiyotganimizda professor Bo'ronov, Jamol Bo'ronov biz bilan uchrashuvga keldilar Toshkent davlat chet tillar instituti o'sha vaqtda. Keyin biz shu kishiga shu qiyinchiliklarni aytganmiz. Keyin 5-chi kursni bitirish oldidan birinchi ingliz tili, inglizcha, o'zbekcha lug'at bizga tayyorlab jo'natib olganlar. Mana hozir esa endi lug'atga ham ehtiyoj uncha qolmadi. Hamma narsa texnikalashib ketdi. Telefon orqali, internet orqali hamma so'zlarni topib, talabalar, yoshlar o'rganib kelmoqda. Birinchi mana shundan bizda qiyinchilik bo'lgan. Lug'atlar rus tilida bo'lgan, rus tilidan topib, yana ingliz, o'zbek tiliga tarjima qilib, keyin matnni tarjima qilib tayyorlab borardik-da. Hozir esa talabalarda bunaqa qiyinchiliklar yo'q. Demak, bugun adabiyotlar bilan ta'minlanish. Bugun adabiyotlar bilan ta'minlanish bizni respublikamizda juda oldingi o'rinda turibdi. Aynan siz faoliyat yuritayotgan ta'lim muassasasida ham. Shunday. Albatta, rahmat. Endi Shahzod opa, siz bilan suhbatimizni davom ettirsak, bilamiz, ta'lim bu uzviy jarayonda. Albatta. Qanchalik ko'p mehnat qilsangiz, uning siru asorlari shunchalik ko'p chiqib kelaveradi. Lekin xorijiy tillarni o'qitish bu murakkab. Aslini olganda o'quvchi yoki talaba o'zidagi bor bilimga tayangan holda qaysidir xorijiy tilni o'rganishi kerak bo'ladi. Unda agar qaysidir o'z ona tilisidagi mukammallik bo'lmasa, xorijiy tilni o'rganish ancha qiyinlashadi, to'g'rimi? Albatta. O'zi aslida ingliz tilini o'rgatish, undan professional mutaxassis chiqarish masalasi qay darajada bugun dolzarb masala hisoblanadi?
Farhodjon bilasizmi? Hozirgi kunda juda ham chuqur e'tibor berilyapti xorijiy tilni o'rganish, ayniqsa respublika bo'yicha xorijiy tilni ommalashtirish, bilish darajasini yuqori sifatga olib borish. Juda ham katta e'tibor berildi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash, aholini salomatligini mustahkamlash yilida Vazirlar Mahkamasi o'z oldida shunaqa bir agentlik tashkil qildi. Bu agentlik Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahri vakillari tanlab olindi. Bu agentlik o'z oldiga shunaqa maqsad qo'ydiki, mana shu xorijiy tilni, ingliz tili bo'lsin, boshqa xorijiy til bo'lsin, o'shani tilni yuqori, samarali bilish darajasini kuchaytirish uchun barcha muammolar bo'lsin, chora-tadbirlar bo'lsin, hammasini ishlab chiqishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ydi. Hozir Halima opam aytganlaridek, birinchi navbatda o'sha adabiyotlar bilan ta'minlash ko'rib chiqildi va butun o'sha respublika bo'yicha adabiyotlar bilan ta'minlandi va ikkinchidan mana shu agentlik o'z oldiga qo'ygan maqsadlardan bittasi shu aholini etapma-etap, masalan, bolalar bog'chasida ham bosqichma-bosqich o'sha xorijiy tilni o'rganishni ommalashtirish tatbiq qilindi. Maktab, bog'cha, maktab, oliy ta'lim, korxona, o'sha boshqa bir o'sha to'g'ri jarayonlarda va bu yerda o'sha ingliz tilini o'qitish uchun asosan malakali mutaxassislar tayyorlash kerakligi ham va uni o'sha ommalashtirish ham katta vazifa qilib qo'yildi va buni ommalashtirish uchun sifatini oshirish uchun esa birgina misol aytaman sizga, maktablarda hattoki 21 yil 1 sentyabrdan boshlab maktablarda ingliz tilini bilish darajasi yuqori bo'lgan maktablarda shunaqa tadbirlar o'tkazildi. 3 bosqichda tadbirlar o'tkazilib, prezident sovrinlari qo'yildi hatto joyda. To'g'ri. Mana bu xorijiy tillarni o'qitishga ixtisoslangan, mana xorijiy tillarni o'qitgan eng yaxshi maktab haqiqatdan ham 9-chi maktab Termiz shahridagi 9-chi maktab jamoasini taklif etgan edik. Ular Londonga ta'lim sayohatini yutib olishgan. Ko'rdingiz qanaqa bo'lmasa, ajoyib imkoniyatlar yaratilgan. Shuningdek, Shahzoda opa, shunaqa mana shu tilga bo'lgan ehtiyoj kundan kunga ortib bormoqda va bugun ayrim davlat tashkilotlariga ishga kirishda ham til sertifikatlari bo'lishi majburiy bo'lib qoldi. Ana shu narsani agentlik ko'rib chiqdi. Aynan o'sha hattoki o'sha yuqori lavozimlarda ishlaydigan o'sha tashkilot rahbarlari ham ingliz tilini bilish darajasi o'sha nimadan kelib chiqqan holda 20%gacha ustama to'lanadigan bo'ldi. Mana birgina misol o'zimizda Termiz davlat universitetida misol C1 sertifikati bor ustozlar 50%gacha ustama oladi. Bu ham o'sha ingliz tilini bilish darajasini sifatini yuqori darajaga olib borish uchun juda bir katta qadam deb o'ylayman.